Uyg'ur yozuvchisi Jالالىدىن بەھرامنىڭ كۆمۈرچى بالا nomli رومانى. Bu roman Bilqut şirketida ovozga elinib, Bilqut to'rida anglatildi. Çayqılıb turgan buğdaylıqlar, to'xtamay chavaq chelayotgan qo'noqliqlar, shildirlashayotgan zig'ir etizlari bara-bara gugum pardasi ostida g'uvallashmoqda edi. Oxirgi beg'ayrang shafaqmu so'zsin rang tumonga aylanib, nil ranglik osmon qo'g'ishindek eg'irlashdi. Sahraning bog'lari yovuz sulu, tilqanat, qapxallar bilan qoplangan qir dalalar, qip-qizil eran o'rmonlari, itlarning qovushlari anglanib turadigan ko'jim mahalla eg'ir qorong'ulik ichida erib yo'qolmoqda edi. Oshko'ki yedi gupildab turib turadigan suiqoshni peshonalari chiliq-chiliq terliginicha ichib olgan Amrulla tambir duoga qo'l ko'tardi. To'g'liqni dadisiga agashdi. Pah, ajab issiq basta. Amrulla tambir soqollarini siypadi. Mushu suiqosh degan bog'u bolam, odamning oshgan yeriga boradi. Cho'qangdan ta tapininggacha desa, hargiz lap emasmi? Dada, chiroqni yoqib etaymi? To'g'liq chivin po'qi bilan chiparlashib ketgan 15 vatlik lampochkaga qarab qo'ydi. Qorong'i tushib ketdi. Yo'qma bolam, buning pulig'i chog'liq, lekin pasha, kumuta, chivinni chillabli keladi degina, heliqi ish esingdi-da. Esimda dada. To'g'liq xushyoqmayla kulib qo'ydi. Chunki dadasining degani bultirqi ish edi. Esimda dada. To'g'liq xushyoqmayla kulib qo'ydi. Chunki dadasining degani bultirqi ish edi. Bir kuni Munur, Pida, Zehri qatorliq tarsoliq balalar mushu hoylada dutar tambir chelishib, o'ttir kechagacha o'tirishdi. Gojildishib yurgan top chivillarmi naqshining payzini surdimu, ish qilib tong otqicha uxlashmadi. Ertasi ular o'zlarining ko'ngliklarini toniyamay qilishdi. Chunki oppoq ko'ngliklar bir kechadala gullik chitko'ynakka aylanib qolgan edi. To'g'liq balam, qorong'uda ishchang pishib qolmasin. Bo'pti, chiroqni yondirib ver. Bilqut xazinasi. Buvay supa qarada putini sangilatib o'ltagan o'g'liga qarab qo'ydi. Bo'ldilar dada, yetib qolayli. Balam, mijozing yo'qmi nima? Yo'qay, herib qolgan o'xshayman. Rost, bir kun kechgacha ko'cha mahallani aylanib ko'mir sotmoq oson emas. Buvayning ko'ngildikini deyolmayotganligi ovozidan bilinib turadi. Ammo bugun boshqa chog'lardagiga sal o'xshamay tursan. Qiziqsanda dada. To'g'liq zo'r kuldi. Sening gumonxo'rlig'ing bor. Bo'pti balam, boshqa gaplarni qo'yayli. Buvay gelini qirib qo'yib gapga tutindi. Kaptalaringga ona bo'ldi. Sen qachon dodi bo'lasan? Voy, yana shu gapmidi? To'g'liq o'rnidan turmoqchi bo'lib edi, Amrulla tambir o'ltir degandek ishora qildi. Dada, to'y deganlik, burni quliqinggacha to'y degan gap davotatding-ku. O'zing o'ylab baq. Oningga qanchalik pul ketadi? 4 temani qo'pirib qo'yganimiz bilan oningda o'ltag'ili bo'lmasa. Jenim balam, necha yillardan beri menga bergan pullaringni yig'ib qo'ydim. To'y chiqimidan g'am qilma. Uy ishiga kelsak, hamma saramjon tayyor. Munur, Pida, Zehri og'inalaringni chaqirsang, ha-hu deyishib, bir necha kunda uyni turg'izib etmaymizmi? Mendek bir ko'murchi balaga qaysi qiz tayyor turibdi? Yuragini mujib bearam qilayotgan so'z pusuqqida chiqib ketdi. Tekkan taqdirdimi 4 kundan keyin karomati oshkor bo'ladi. Balam, qizmi o'zanki tonishliq, kichiklardan tortib billa o'ynab cho'ng bo'lgan. Amrulla buvay qat'iy qarorga kelganda qiladi. U kim desang, og'inang Zahraning singlisi Beshir oy. Nima? Beshir oy?
Tug'luq terikkinidan pushildab ketdi. Jenim dada, nimalarni deydigansan? 5 oy og'aynam Pidoning yurayotgan qizi tursa, ular to'y qilishga putishibmi bo'ldi? Nima? Emrulla qilin oq soqollarini tutamlab jimib ketdi. Bugun tushda 5 oyning opisi Ronam 30 yosh tilab kirgan edi. Buvay uningga o'zingiz elveling degashga Ronam atrofi shoh-shumbular bilan ahoda qilingan 30 yoshlikka kirib tug'liqni maqtab ketdi. Vaqtida mahallada piyanchuk deb yomon otliga chiqib qolgan o'g'li Zehrining buningdan keyin haroq ichmaslikka qasam qilganligi, tug'liqqa agishib ovqat qiladiganligi qatorliq bir muncha taqqa-tuqqa gaplarni qildi. Oxirida u qizi 5 oyning baxmi aqlliq, zirak, qo'li ishliq cho'ng bo'lganligini maqtab ketdi. Xudoyim, ko'z tegmisin 5 oyga. Xeyli yerlardan elchilar keldi. Bechara qizim bir oy unamay turdi. Lekin ikki gapning birisi bo'lsa, tug'liq akam undag'ay, tug'liq akam mundag'ay deb og'zidan tushamaydi desa, menmu to'g'ri deb yoqamni tutaman. Emrulla buvay Ronamning ostirdan bergan shapsining tegiga yetkashga o'g'liga qo'rqmayla soya qilgan edi. Dada, ashu Ronamning lingir-taqtaq gaplarga tushundingmi? dedi to'g'liq tip-tuzli qilib. U xotin o'g'lining dardida elishib qolayli debdi. Zehri do'konchi shoyikamdan nesiga haroq ichib nurg'un pulga bo'g'ilib qapti. Uning ustiga 5 mo'liq zig'irini qimorda utirib yetibdi. Qara, bu xotin taloqning qilib yurgan rasvochiligini. Men texi Zehrini xeyli obdan bala deb yuratdim. Dada, Zehri aslida obdan bala. Tug'luq og'inisining ayibini deb sog'anligiga xijil bo'lib qoldi, lekin shaharga ovqat qilaman deb kirib ba'zi yomon odatlarni yuqtirib olgan o'xshaydi. Shunga deyman-ku bolam, shaharga kirgan oq itmo qora bo'lib qaytib keladi. Buvay tug'liqdan xijil bo'ldimi nima, to'y ishini qayta tilga olmadi. Bolam, sen ne deyapsan? Dada, sana asli o'rniga o'rin sep beray. Salqinroq yotqin. Ey bek tinjiq, men o'g'izda yotaman. Balam, o'ylining o'ttirig'a ses samanda selivat, bo'lmasa posh talab yotqizmaydi. Tug'luq dadasiga kavu barang tegidagi supaga o'rin selib bergandan keyin kigiz, saman takiya ham quroq ko'pini yeb adiyalga o'rab o'g'isiga chiqib ketdi. U o'rinni shamol o'tishkidek yerga solgandan keyin ko'nglikini beshidan sug'urib yeniga tashladi. Ondan saman takiga beshini qo'yib, tiniq qo'ng'ir rang osmondagi pilildab ko'z qisiyotgan yulduzlarga, amdili ko'tarilib yandu qarab turgan oy o'g'iqiga qarab urdi. Chunki so'z havarang yipak kiyimlar ichidagi Naima ko'z oldida oyam bo'lgan edi. Tug'luq yer asti parxonadan o'qchib chiqqandan keyin birdilla turdi nozir qizini qattiq urib yetami? Agar shunda qilsa, cho'qim qizni degan o'y ko'nglidan kechish bilan havodan rujahlaridan yer asti bo'limiga qarab birdam turdi. Hem oti bola o'ttirsida bo'lingan hamma gapni angladi. Shu asnoda igiz palam-paylardan asta tushayotgan hol oyni ko'rgandala dochidan tezla chiqib ketgan edi. Qo'yli o'ttirsidagi sezgi samandan ko'tarilayotgan ochiq is oppoq oydin kechida so'z havarang to'r pardadek atrofga yeyilmoqda edi. Tug'liq go'ya oy bilan so'zlashayotgandek ko'k qarab asta pichirlashga boshladi. Uningdan kechirim so'rag'ali. Bir zangi davatidan-a? Bir zangi divonidan-ma? Sizning nazaringizda divoni bo'lsa, mening nazarimda u bir odam. Bilamsiz, g'ururliq odam. Pah, nima degan yurakli qiz. Tug'luq chunqir tindi.
Bundaq yehdillik ruhni hozirgi qizlardan tapmaq tez. Ah, Nayime. Sizga ming martam rahmat. Siz dadingiz uchun mendan kechirim so'ramoqchi bo'ldingiz. Siz u bir odam, g'ururliq odam deb menga ulug'liq ato qilganingizda men kömürçü bala, yuragim yerilib ketamu deb qo'rqdim. Chunki sizdek bir farishta menga yuksak in'om ato qilgan edingiz. Ah, Nayime, sizni buningdan keyin ko'rish nasib bo'larmi? Jonga jon ato qiladigan hayot baxsh so'zlaringiz yuragimning qat-qatlariga singib ketgan tursa, sizni qandoqmi unutarman? Men faqat seg'inaman, kuyman, g'oyibona yaxshi ko'raman. Ammo umidlarim orzulardan baxmu yiroq. Chunki men bir xas tuproq bilan tang ko'murchi bo'laman. Men sizga qandoqmi bo'ylashay? Shunga hamma chin aqidalarimni yuragimga dafn qilishdan boshqa choram yo'q. Siz bilan ko'rishmaslikka, ashu chilonliqqa bormaslikqa ahd qilib, tunji qitim qalbim tilaklariga qarshi mangdim. Quruqdan-quruq sherin azob iskanjalarida bo'g'ilib nima qilay? Siz bo'lsangiz osmondagi cho'lpon yulduzsiz. Men bo'lsam o'zimni yo'rtolmayotgan shamchiroqman. Siz bilan uchrashgan ashu kunni hayotimning saodatli kunlari sifatida saqlayman. Endi sizni dadingizning oldida yuzingizni so'rin qilgim yo'q. Men bu g'ururimga yundi chachadigan til ahonatlarni anglashni xohlamayman. Tug'loqqa yulduzlar suvari bo'lib ko'rindi. Yolg'iz oymu o'rnida jim turmay sakravatgandek bilindi. Chunki ko'zlarini suvsizlik yosh pardalari qoplagan edi. Tova, tug'loq nomus qog'idagi yigitmidi? Bir el rahbari, el otisi, yo'qsilning shafoatchisi bo'lgan nozir, nomus qilan qizim, nomus devasa. Nayime kömür setib halal yaşavatgan tug'luqdan nomus qilamdi? U faqat kömürçi bo'lganligi uchunmi? Undaqda biz xalqning chaqiri, avam uchun jenimiz pido degandek shuarlarning ulug'ligi quloqqa yaqinlik anglanishdilla paydo bo'lib qolganmidi? Agar nozirning biror o'g'li yoki tuqqani ashundoq oddiy emgakchi bo'lib qolganida uni zangi divona deb tillarmidi? Shundoq Namratning aybi to'la bo'ladi. Biriga so'z bilan aytganda uning aybi qo'lining qisqaligida. Agar tug'luqning ota-onasi qo'l ilkida boylardan yoki amaldor to'rlardan bo'lganida u birovlarning dashnimini yeb, alimini tortib yurarmidi? Tug'luq dedi-de yanğı o'rildi. U juvaz o'qidak to'm bilaklarini cheqiyotgan poshini paqqada urib, abiyanni murisiga artdi. Eren daryo bo'ylaridan o'rvatgan salqin shamol tallarni huzurlantirib, posha kumutlarni nalagado akatmoqda edi. Tug'luq o'zi ko'migan, ota-onasini xiyolan qiyos qilib boqqan bo'lsa-mu, faqatla ko'z oldiga keltiramadi. U buvisi Amrullohdan bir qancha qaytim so'rab qanoat topqidak javobga erishamadi. Lekin tug'luq 10-11 yosh vaqtida bo'lsa kerak, taladan anglab kirgan gaplarini buvisi bilan mo'misiga deb berishiga Amrulloh buvay chechilib ketdi. Qandoq shu miyig'iz la'natlar u? Sen mumang donamning Jag'ispaydagi singlisi Badr Nisoxonning bolasi bo'lasan. Opang tug'utida o'lib ketgan. Dadang bo'lsa shaharda kodir edi. U xumsi hukumat puliga xiyonat qilib hapsida o'ldi. Mana shundoq ish. Amisa balalar, tug'luq ayminib yerga qaradi. Sen Amrulloh Tambirning navrisi bo'lasan. Opang Umay seni to'y qilmay tug'ib qo'yg'ashqa, buvang uni uydan qo'g'lab chiqarib etgan. Umay qiz nomusga chidamay o'zini daryoga tashlab olgan deyishidi-ku. Po'xyapti o'zvansizlar. Amisa
Arlap, daryo bo'yidagi egiz yorliqda daryoga qarab bir nimalarni deysan. Ham, umay qizim deb yig'lading. Voy, qara bu quloq kastining oqamdan timiz qilib yurgunini. Tug'liqning momasi Donamning juvi kichik bo'lib, erining yerimidakmi yo'q edi. Şoňa Emrullah xotinini äkiletipmi yoki vejikligini kamsitipmi, aytavur uni G'oralday, bizning G'oralday deb qo'yatdi. Şoňa tug'liqningmi G'oralday apa deb tili chiqqan edi. U qursig'i ichib ketsa, G'oralday, non, G'oralday apa, non deb yig'laydi. Qo'lim qo'shinlar tug'liqni Donamning soyisi deyishatdi. Demisimi u G'oralday opisining ko'nglikining peshini tutib elib, eti zeriq hamon o'rmaloqlarga ketaveradi. Hatto Donam mumay kola sog'sa, yanada o'tirib elib kolaning amchikini imiman deb qavishli qiladi. Demisimi Donam uni oltin saqam, toychiqim, botiliqim deb akilitib cho'ng qildi. Tug'liqmi buvay bilan mumayni dada apa deb shu dematlik bo'ldi. Ammo Donam mumay kichik tug'liqning yumran qalbiga o'chmas obidalarni qoldirdi. Bug'doy o'rib etib, cho'p chepib etib, chor to'pollarni tasqab etib, hatto engizlarda boshaq terib etib, mumisining issiq bag'rig'i besib qonmay suyib pichirlashlarini, mo'ldirdak yosh to'kib nola qilganlarini tug'liq xira-shira esga oldi. Jinim qo'zam, oltin bolam, opangga nemancha o'xshaydigansan? O yalg'izim sana qonmay bu dunyodan ketdi-ku. Sening qoshlaring, ko'zlaring, burunlaring, ernasi, kulishlaringgacha miskin opangning so'ritilar. Bo'pti jigirim, umring opangni hargiz do'rimasin. Bundaq alamlik yig'lash, nolilar ko'p bo'lg'ashqimi, to'g'liq bara aqlini topgan seri bovisi Emrullahning deganlariga gumon bilan qaraydigan, hatto ishonmaydigan bo'lib qolgan edi. Mumay ana shundoq kimningdir o'tida kuyib, suyida eqib, hasrat, nadomat og'amchisida bo'g'ilib, shomu saharlarda yostiqlarini ho'l qilib, bu dunyodan xo'shlashdi. Tug'liq 7-sinfda o'qiyotgan chog'lari edi. Donam mumay 3 kunlik yetib, bir saharligi ko'z yumdi. Dada, endi o'qimaymikin deyman, dedi Tug'liq 7-sinfni bitirgan yili. O'qish puli, material pullari yildan yilga o'rlab ketyotidi. Oliy maktabga chiqdim degan bilanmi chiqimini sen qandoq to'lab bo'lasan? Onun ustiga yashinib qolding dada. 8 mo'yani terish tasga tushadi. Dehqonchilik deganning-ku terish, o'rish, parvish qilish degandek vaqt qarali bor. Buvay beshini chayqadi. Onundan boshqa vaqtda nimani qilasan bolam? Bekorchilik odamni yomon yo'llarga boshlaydi. Xangdan ko'mir akib sotaman. Monor 2-3 yil bo'ldi, shunda qilyapmamdu. Monor degan sendin 3 yosh chamasida cho'ng. Sen bo'lsang amdila 14 yoshga kirding. Dada, shaharda 11-12 yoshlik bolalar xodик haydab pul tepyotidi. Ma'qul degana, pidami shunda qilmoqchi. Mana shuningdan beri 13 yil o'tdi. Tug'liq terish, sug'urish, o'rish, yig'ish qatorliq qatilan chog'larda dehqonchilikni qo'ldan bermay kelayotgan ko'murchi bola bo'lib qoldi. Tun nisbi bo'lib qolgan edi. O'yladan ko'tarilayotgan ismi suslab ketdi. Bundaqda pashalar birdilla adab ketadi. Shunga dadisidan ansirgan Tug'liq shoti orqali qo'yliga tushdi. U buvayning uyqusini buzmasligi uchun putining uchida mengib samanxonadan bir quchoq sesiq saman ochqib, so'z chiqayotgan qop-qora kul ustiga to'kib, ondan o'giziga chiqib ketdi. Kömürçi bala Tug'liqning chilonliqqa kelmaganiga bugun to'p-to'g'ri 9 kun bo'ldi. Bu arliqda ko'murchi balalardan pida 2 qatim ketdi. Tova,
odatda ancha bilinib ketmaydigan 9 kun, bu qitim 9 yildek bilinib ketdi. Odam saqlash dunyoda eng betaqat qiladigan azobli ish emasmi? Nayma burun buni nemishqa his qilib baxmagan bo'g'aydi. Appa, nimalarni deydigansiz? Men shundaqmi qilarmanmi? U bir ko'murchi balig'u. Nayma bu gapni opisining oldida oldirab devatganligini keyin his qilib qoldi. Undaqda bu farishtadek yumron qiz ko'murchi bali tug'liqqa ani shundaq bo'p qoldimi? Yaqay, suni ko'may, o'tiksam mayli. Ammo shuni demay bo'lmaydikin, Turdi Hasan tug'liqni haqoratlagan kundan boshlab Nayma xuddi qo'qas yutib olgandek azoblanib yurdi. Go'yo bu sodda ko'murchi bola o'zi tarafidan xo'rliqqa uchragandek tanglikda qolgan edi. Adnasi bir necha kunlargacha yuragini o'rtayotgan xijillik iskanjasi chingib bodiki, zodilib bo'shimadi. To'g'ri, qalbida odamiylik xislat bo'lgan har qanday vijdon egisi albatta xijil bo'ladi-da. Uyinga ko'mir akirib bergan bir yigit tuz ko'ngli bilan bir necha ig'iz chaqchaq qilib, qizning bahrini ichib qo'ysa bo'lmamdi ekan. Yoki Nayma jannatdan chiqqan hur, osmondan tushgan ko'k monchoq bo'lmasa, umu his tuyg'ulari rosa may bog'ligan. Yigitlarning hitlari, qo'pol ammo tatliq so'zlari, ko'zlarida bir atlik urishlari kichikkina yuragiga olamcha shodlik ato qiladigan, butun vujudi bir xil shirin huzur bilan larziga keladigan rasida chog'lar tursa. Amdiza rahmat deyishning o'rniga sattilla bilan haqoratlasa, bu odamning qiladigan ishi xazinasi. Yana kelib bir rahbardanga tug'liq Ürümçide oliy tarbiya ko'rgan odamlarni ko'rib qo'ydik. Chog'liqkan deb o'ylab qolmasmi? 9 kundan beri o'zi uyulib, vijdon azobi tortayotgan Nayma tug'liqdan kechirim so'rash uchun kundala ko'chaga chiqib saqladi. Ammo u kelmadi. Kelmagan seri Nayma betaqat bo'lib yurdi. Bu chaqcha Oysima bilan Oyazni qandoqligi ishqi buyursa, bosh ustiga xon qiz deydi-da, shahar yezi demay, yiroq yaqinga ketaveradi. Hozir Oysima nahiyalik doktorxonada jiddiy qutqizilyapti. Azaldilla kun ko'migan musimdak nimjon bu ayolni tuyuqsizla qo'zg'algan yurak muskul tiqilmasi eng xatarlik ajal girdobiga akilib qo'ygan edi. Agar Oyaz bo'lgan bo'lsa, bo'ldi xon qiz, u haromni o'zim chaqirib kelay, debla chiqib ketadi. Qiziq ish. Nayma dadasi bilan opasiga deyanmagan gaplarini bu dilkash xotinlarga deyalaydi. Oysima doktorxonaga kirib qolgan haftadan beri Nayma yo'qlab kelish uchun necha qatim taraddud qilib baqdi. Lekin tug'liqni kelib qolarmikin deb yaltaydi. Bo'lmasa, shahardan, nahiy bozordan chiqayotgan minibuslar Chilonliqdagi cho'ng yo'l bilan To'pdirak, Qarag'o'ja, Tarsu qatorliq kentlardan orlab, yana orqaga qaytadi. Mana, bugun tong etish oldida turibdi. Kun chiqish taraf o'tqashda qizirib, yangi kunning boshlanishidan derak bermoqda. Sahroning to'xolari orqadan qishqirib, eshaklar hangirmoqda. So'z maysirang yipak pardalar ochiq derizlardan kirgan mayin shamolda asta hilpirilib, o'yg'oq yotgan Naymaning yuzlarini silamoqda edi. Bu qiz hujrasining qo'sh derizalari bog' tarafga qaragan bo'lib, o'zim koridori, ko'l ham ravoqlar ko'rinib turadi. Oq kirliklar selingan karvat. Pay yostiqlar ichiga cho'kib qolgan Nayma xuddi rivoyatlardagi qor malikisidek yotadi. Onun qapqara qunduz sochlari yotgan ko'pilarga tartibsiz chechilgan edi. Kun ko'migan oppoq ko'kslari beg'irtaqsiz rubashka ichida so'z tavrinadi. To'lgan bilaklari xuddi shakli so'yib etilgan tuxumdek yaltiraydi. Onun qilin kirpiklari, cho'ng ko'zlari tomga o'rnatilgan gul sevitiga,
sevatdagi gullarga tikilganda qig'ini bilan ko'nglida alanglab turgan bir simoni oydin ko'rib turadi. So'zlarining miyig'zini chaqatdi. Rastilla qizlar osh xo'pqog'idek chiroyli bo'lib ketibdilar. Biz yigitlar suvsaq bo'lmamdi ekan. Ishqilib qora barliq ranglarning ichida ulug' rangdir. Xon qiz, o'ylab baqdingizmi? Nima uchun ota-bobolarimiz Qoraxon podsho, Qora Botur, Qora Ajim degandek ismlarni qo'yishidi? Naima asta shivirladi. Nima degan samimiy, sodda, kirsiz, pak, yaqin sudak ravon so'zlari? O'zimni dahsimay xonpaga cho'riq bilan sakrabdiman degan so'z esiga kelish bilan Naima bu siqqina kulibdi. U o'rnidan turib yuz yuvayotgandimi, opisi bilan noshta qilib yetibmi, Tug'liqning so'zlarini eslaydi. Hatto Tug'liqning kostyum burilki kiygan yoki sochlarini qop-qora paqirtib kichik mashina haydayotgan siyaqini pat-patla ko'z oldiga keltiradi. Odatda ko'murchi balalar tushda yoki tushdan keyin keladi. Shunga Naima vaqt o'tkazish uchun ravaqda birdam kitob ko'rdi. Tushda oyat bu etgan langmandan bir taxsi yeb orom elish uchun hujrasiga amdili kirishi bilan sirtdan ko'mir, ko'mir, xalta ko'mir degan ovoz keldi. Naima qo'lidagi kitobni qo'yib yurib chiqib ketdi. Biroq bir dilla so'ltib qoldi. Chunki bu qitim kelganimi pakar, dig'moq, sochlari kirpidek ko'murchi bola edi. Balkim bu ko'murchi bolalar bir-birini tonishi mumkin degan o'y ko'nglidan kechgan Naima ko'murchi bola bilan ko'chada so'zlashishni beab ko'rdi bo'lg'ay, bir xalt ko'mir akirib berishni o'tindi. Ko'murchi bola bir xalt ko'mirni murisiga elib, gus dastiginicha hovliga kirdi. U bog'ning oxirini ko'gilib bo'lmaydigan, hovlidagi hashamatlik bino, gulliklar, qapartma naqshliq derazalar, poyanda selingan tik ham uzun pallanpaylarni burun bir necha qitim ko'gashkimu, Uddulla choyxonaning tegidagi yarasta parxonaga tushib ketdi. "Voy, ukamoy!" dedi ko'murchi bir xalt ko'mirni bulongdagi sanduqqa tikib. "Rost gap qilsam, qolgan ko'miringizning holi shu turadi. Yana birer ikki xalta to'kib etaymi? Avval men sizdan bir gap so'rab olay." Naimaning talaffuzi samimiy edi. "Siz Tug'liq degan balani tanimsiz?" "Nima davatisiz o'y qiz bola? Rost gap qilsam, uni tor so'liqlarning tanımaydigani yo'q. Mana men uning og'aynisi pida bo'laman. Qarang, rost gap qilsam, qaltis quyda u. Tug'liq degan ism chiqqan hamon biz og'aynalari turmoq, tor so'liq dehqonlarmi tavrab ketadi jumun." "Voy, bir savassiz balani hajabmi maqtab ketdingiz?" dedi Naima Tug'liqning qanchalik o'qiganligini bilish niyatida. "Baribir u sizdekli ko'murchi bala-ku." "Hey qiz bola, rost gapni qilsam-chi, qarang." Pidaning bir dilla ochiq kelgan edi. U bir tal qeyri dadisini deb 7 sinfni bitiribla chiqib ketdi deyman. Biroq hozirgacha kitobni tashlamadi. Biz bir necha og'aynilar xonga mangsoq, qaytsoq, otlarni harbilarning oqisiga chatimizda bir harviga chiqib olamiz. Tug'liq bizga ne qiziq kitoblarni o'qib berdi jumun. Nima? Tug'liqni osmoqchilab so'rab ketganingizga qaraganda tekkingiz bor o'xshamamdi. "Voy, masarangni." Naima hüppida qizirib ketdi. "Nimanda oljoq birdimi bu? Eski tamdan qo'rqoq chiqqandek davatgan gapini buning." "Hey, ukamoy, rost gapni qilsam bog'u qarang. Tug'liq olaman desa tegalaysiz jumun." Pida chirtdi tukirib qo'ydi. "U ko'murchi bo'g'ini bilan o'qir egiz jumun. Rost gapni qilsam tor suvda ne qizlar tegiman deb teganmidi. Uchu heliqi bir yalagacha o'qiy olgan bo'lsa, sizning dadingizdek 10 qatta boshning ishini qiladi deyman.
Bu po emas. Ondaqda tanlab tazg'a uchirg'adek. Nayima Fidoning qasdan shig'i tekdi. Tor suluqlarmu rasa ahmaq o'xshaydi, qizlarini tangshilib. Nimandaq geri qizsiz? Sodda Fidoning ichi titildab ketdi. Sizmi tozg'a tegamsiz, bezgimi? Yo'q qalamdu, cho'qurmi? Bumu Xudoning ilkidagi ish. Raskatni qisam tor suluqlar to'g'liqni o'z jigirimiz deb biladi. Onun yordam qo'li tegmagan dehqon yo'q. O'zining bo'sig'isiga tushgan izdan xalqning etiziga tushgan izi ko'p. Onundan boshqa xalq bor-ku, beshi, tishi, qursig'i og'irsa, isitmasi o'rlab ketsa, hatto shatroqlab qasimi to'g'liqni izlashidi. Uyiga kirsangiz, rat-rat tizilgan dori qutilari. To'g'liq aşı sayralıqlar uchunlar oshundoq mehribon. Texi tollab tozg'a uchirg'idek deysiz. Raskatni qilsamchu, to'g'liq qizlarni ko'rsa gap agitib, soqol tashlab, po'xorliq qilib, xushqiytib yuradigan badqiliq bolalardan emas. Bo'ldi, xafamasingizchi aka? Nayma to'g'liqning nima uchun kelmaganlik sababini bilish uchun gap agitmoqda edi. Ajab, qozondagi qo'mashdek paraslab etilibli ketdingiz. Albatta, meningmi ranjigan yerlarim bor. Ha, ma'qul, endi bildim. Pida burnini tatlab qo'ydi. To'g'liqning endi chilonliqqa bormayman deganida gap bor ekan-da. Rost gap qilsam, uning yuragiga g'assida sanjilgandek biror gap qilmasangiz, u shundoq ranjib ketamdi. Nayima Pidaning gapidan shuni bildiki, to'g'liq endi chilonliqqa kelmaydi ekan. Undaqda Pidaga bo'lgan ishlarni tushundirsinmi? Men uchun kechirim so'rab qo'ying deb yelinsinmi? Agar to'g'liq chilonliqqa bir kep ketsin desa, Pidaning gumonini qo'zg'ab qo'ydi-da, torsu chilonliqda quloq yoqdi gaplar ko'payib ketadi. Shunga tuzuk bir hiyla o'ylab tepish kerakki, Pida eqitmay temitmay opiradigan, to'g'liq kulib ketadigan bo'lishi kerak. Voy odam, sen tasdigicha men tas davalay degandek, texi gunohni menda qo'ysiz-ku. Naimaning talaffuzi rostaqli edi. Siz hapildab maqtagan u odam bir harvi ko'mir akilib beraman deb bir muncha pulimni ap qo'shdi. Ko'rsangiz deb qo'ying, darhol kelib pulimni berib etsin. Bo'lmasa tar suvga o'zim berib rasvo qilaman. Naima bir xalta ko'mirning pulini yerga tashladi-da, yarasti bo'limdan o'zini silkib chiqib ketdi. Qarangli bo'lib qolgan Pida beshini sangilatganicha ko'chaga chiqdi. Ondan daraxtga bog'langan etining bo'jisini yashdi, yana bog'ladi. Oqidan yana yashdi. U yeshib, chigishni takrorlag'ash, nimalarni deb g'udonshmoqda edi. Bu xotin o'rimchidagi erini ko'gsikib erishib qopti. Rost gapni qilsam, u er xapalig'ida sarang bo'pti. U qizmidi ya? Undaqda agitaksi kep o'lay debdi. Voy, kimmi olar u tovi nozik musulmonni? Xudoyim tova, u to'g'liqni nimalarni deb ketdi? Rost gapni qilsam to'g'liq olmayman degan gap. Shunga savdoyi bo'lib qopti. Hey, kömürçi bala, nima o'zingga o'zing gap qilib ketding? Dedi meni bosdan helali tushgan Ayaz. Yoki eting bilan mo'ngdishyotamsan? Ha, yo'q aka, o'zimcha. Dachadagilar ko'mir oldimi yo'q? Oldi. Bir xalta akirib to'kib berdim. Nahilik doktorxonada ayoli Aysimaga qaravatgan Ayaz o'ng so'li o'shgan holda qo'rog'iga kirdi-da, igiz palampaylardan taqildab chiqib, xol-ay bilan turdi Hasanning maxsus hujrasining eshigini chakdi. Ishkiridan kirang degan to'limi nozik ham yaqinli ovoz anglandi. Ayaz hujraga qadam elish bilan mazilik bir hid dimoqlarga guppida urildi.
u deraza tüvidagi ustalda kitob ko'rayotgan Xal'ayga lappida qaradi-yu, yana shu hamon yerga qarab oldi. Aysimaning ahvoli qandaqroq? Bir yo'qlab borgancha qaytib borammidim? Yaxshi. Oyazning og'zidan yaxshi degan so'z oralla chiqdi. Buni Xal'ay darhol tushundi. Doktorxonadan oldirab kelganingizga qaraganda biror muhim ish bormi deyman. Men Tunazirni izlab kelishim edi. O yoq shaharga bir ish bilan kirib ketgan. Qandaq, menga degil bo'lmamdi? Yo'qsa. Boshqacha o'ylab qolmang. Xal'ay xonim, men tayinliq iqtisoddan qiynalib qolgan o'xshamamsiz, dedi Xal'ay Oyazning sal oqirib qolgan chiroyiga sansilib. Qani ayting, qanchalik kerak? Yo'g'su xonim, agar shundoq bo'lgan bo'lsa, Nozirni izlamay sizni izlagan bo'lardim. Oyaz yer beqib so'zlab o'tadi. Faqat dochida bir necha kun bo'lolmaydiganligini deb qo'yish uchun kelgan. Shu ishmidi? Menga deb qo'ysangiz bo'lmadimi? Men shundoq o'ylagan, lekin Nozir o'qishmaslikdan sizga menga achchiqlab kelishdan ansirdingiz, shundaqmi? Öküsi o'rilgan Xal'ay birdam jim turib oldi. Rahmat sizga Oyaz, sizning bag'ringiz ajab yumshoq. Əmsə, mən mangay. Oyaz menishqa taraddudlangan edi. Xal'ay to'xtang deganda qo'lini ko'tardi. Ondan u bulungdagi to'mpishkining tuz qulupini echib, qo'lini tiqdi-da bir tutam pulni oldi. Bir bemor balnisda yatdimi, qanchalik pul ketishni mo'ljalligili bo'lmaydi, dedi Xal'ay Oyazning qo'liga pulni tutqizib. Buni tatinmay eling. Kechiring xonim. Oyaz qo'lidagi pulni ustalga qo'yib qo'ydi. Mushunda qora kunlar kelishini ko'nglim tuygandek, o'z vaqtida yer sotgan pulni ner-beri qilmay saqlab qo'ygandim. Shuni doktorxonaga to'ladim. Biroq Oyaz esa deb mo'ldirdak to'kilib ketdi. Oysimadin umid yo'qdek qoladi. Doktorlar cho'p jonli bir yig'ilib etdi. Buni ko'rgan Xal'ayningmi ko'z jiyaklarida litmiliq yoshlar lig'irladi. Xal'ayning bundaq bearam bo'lishi yavash yumshoq, eriga sadoqatman, turmushning hech xovliqini ko'rmagan 42 yoshlik Oysimaga ich og'irtishdan bo'ldi degandan ko'ra, to'laroq Oyazga echinib yosh to'kdi degan tuzuk edi. 10 yil kasal azobida qiltiraqdak bo'lib qolgan bu nimjon ayolning jafosini bo'ldi degicha tatgan Oyaz yanala oshu ayolga paylamay yosh to'kib boshqa noinsof erlar bo'g'inida ko'zida hozir tutib ichida hid o'ynar edi. Mana bu sodda dehqonlarning qaddinasiga bo'lgan saf samimiy pok aqidasi albatta. Bu 3000 so'm. Xal'ay Oyazning unimag'aniga qo'ymay qo'liga qayta tutqizib qo'ydi. Uyda bari shukan. Men ertagun yo'qlab kirgach bankidan yana ajirtib beraman. Siz xotirjam Oysimani kuting. Oysimaning singlisimi bor, dedi Oyaz g'orong-g'orong ovozda. Shunga dochaga oralab chiqib turaman. Dochada qanchalik ishlar bor deysiz? Agar bu qolgan taqdirda oshpaz ayol oyat bor emasmi? Xo'sh xonim. Oyaz qandoq oldirab kelgan bo'lsa, yana shundoq oldirab chiqib. Ag'zam to'ra, otsa eti, tutsa sepi, anglasa dengi bor, boylarning biri. Xudoyim basimu hamma nimasini o'xshtib, tuz ta'mini tetitib, hamma anglasin bilsin uchun nom sharifini dabdabalik yaratdi ekan. Durust. Xudo ag'zam to'riga nimalarni bermadi deysiz? U hozir bir oltin konning xo'jayini. Bir necha yuzlagan har millat ishchilari jenini olqiniga elib, yer ostidan kollak, sanduqlab, vagonlab pul qezib, ag'zam to'rining mangu to'lmas nafsi xazinalariga to'kidi. Shon-shuhrat munarlariga chiroq yoqidi.
Onundan başqa Dorjala yaylığıdaki neçə minglığan qoy kalalar, şəhərdəki pul sudək eqib qırıvatqan sauna monçiləri, Ürümçidəki 3 oltin dükkanı yanala şu əğzəm törə təvəssüb edi. Gerçi sauna monçisi oğlu qavuz satağının başqurşuda bolsa-mı, o həftədə birər qitim faqat sauna satağlarını seğinğanda monçuğa yolu qoyatdı da, ondan otarman çaparmanlar bilan daptaranlığan eşek ağırğa yələdi oynaydı. Boyliqni nəgə barısan desa doqumanglayğa deptiken. Əgər çoңqurraq zən salsan, konula bilib deptiken dep qalsan. Ras, Xudayım əğzəm törü bilən oğlu qavuz satanga həmmə məişətni aymay berib, faqatla bir nəsiga yaxınlıq qılğan. Gapning to'sqalisini desak, bu ota-balalar odimiylik shakildan o'zgacha yorilib qolgan edi. Əğzəm törə g'alitilar do'q bo'lib, bir kim kuchab bostirib o'tgandek, uning beshi pos qo'yib chiqqan gajgisi bilan maydisi o'ttirsiga cho'kib ketgachga bo'yni ko'rinmaydi. Bir mürisi egiz, birsi past bo'g'ashqa, jo'g'in taktak kichikkina gavdasi singayam mang'atdi. Bu ayiblar oz kelgandek dumbisi kavak edi. Qavuz har kuni bir necha qitim olichpar kiyimlarni almashtirib, turlik moylarni surtib yurgashga satang degan laqam qo'yilganmi yoki betbashara chiroyini masxara qilib qo'yib qo'yganmi, bu tarafi qorong'u. Lekin u ta'tir ustixon, basti kelangsiz, xuddi vaqtsiz yo'g'nab ketgan ichi po'r so'gatkali o'xshaydi. Uning peshonasi tor, kang ingak go'shtlari salpiyib tushgan. Buqu bo'yin, qop-qora cho'qur bo'lib, xuddi ikki bo'rakni chaplab qo'ygandek atlik qalpuqlari ko'kirib turardi. U jo'g'i kichik, o'nglari oq seriq kelgan dodisi bilan opisiga faqatla o'xshamaydi. Əğzəm törінің asaslık boyliq mənbəsi törəmning nom əmilini ko'klarga ko'targan shuhrat buluqi yanala oltin kan idi. Bu oltin kanni 3 yil ilgari kan ishlari idorasining huquqliq arbobi Turdi Hasan qo'l ostidagi ham hukumat doirasidagi kan ishlariga munosabatli kasbiy xizmat bajarish o'rin rahbarlariga xizmat ishladi. O'zi yo'l mengib, bir qancha o'rinlardan tasdiqlangan rasmiyatlarni markazga yo'llab degandek kon ichish ijozatnomasini hal qilib, Əğzəm törini islohot va etishning sarkardisi qilib qo'ygan edi. Əğzəm töre va'dasi bo'yicha Dorjala yaylig'idagi qo'ylaridan 100 sog'liqni Turdi Hasanning igidorchiligiga o'tkazib, xat to'xtam qilishdi. Bu 100 sog'liqni beqish vazifasini Mo'ng'ul qo'ychi Batbayir ustiga olgan bo'lib, beqish shartlari tuvandagidek edi. Bu 100 sog'liq temir sog'liq, o't ko'ymaydigan, suvi oqmaydigan, bo'ri yemaydigan, lekin ofat buning ichida emas. Bu 100 sog'liq yilliga 100 ni qo'zilaydi. Buning 50% Turdi Nozirning, 50% qo'ychi Batbayirning. Agar Turdi Nozir beqilish haqqi uchun har bir sog'liqqa yiliga 35 so'm topshirsa, qo'zilarning 70% Turdi Nozirning bo'ladi. Har bir sog'liq 2-3 ni qo'zilamdi yoki qisir qalamdi, bu ta'layning ishi. Lekin yiliga tug'iladigan 100 qo'za temir qo'zidir. Shunga 1 yildan keyin 100 sog'liq 150 sog'liq bo'ladi. 2 yildan keyin 225 sog'liq bo'ladi. Mushu nisbatda ko'payaveradi. Bilqut şirketida ovozga elinib, Bilqut to'rida anglatilayotgan Uyg'ur yozuvchisi Jalolidin Bəhramnىڭ Kömürçü Bala nomli romanini bugun mushagacha anglatdik.